PostgreSQL ma'lumotlar bazasi dasturini o'rnatishni ko'rib chiqamiz. Buning uchun demak Google Chrome brauzerimizni ochamiz va bu yerga demak PostgreSQL download deb yozamiz. Va mana downloads PostgreSQL postgresql.org sayti mavjud. O'zi demak PostgreSQLning ofisial sayti va mana shu saytga tashrif buyuramiz. Va mana bu yerda bir qancha operatsion tizimlarda ishlashini ko'rib turishingiz mumkin. Har xil versiyalar mavjud. Biz demak kompyuterimiz Windows bo'lgani uchun demak operatsion tizimimiz Windows bo'limiga kiramiz. Va mana oxirgi versiyamiz demak 14 versiyasi chiqqan ekan. Mana shu oxirgi versiyani ko'chirib olamiz. Demak downloads installer linkini bosadigan bo'lsak, mana demak o'sha versiyalar kelib chiqadi. Biz mana Windows 64 razryadli, demak mana shu Windows ga moslangan dasturni demak yuklab olamiz. Yuklab olish tugmasini bosamiz. Demak mana hozir PostgreSQL dasturi o'rnatishni boshladi. Albatta, ma'lumotlar bazasini boshqarish tizimlari ham bu bir dastur sifatida qaraladi, dasturlar hisoblanadi. Mana shu dasturlarning ichida demak bizni dasturimizga kerakli bo'lgan ma'lumotlar saqlab boriladi. Mana demak yuklab olish amalga oshirildi. Demak uni ishga tushirib yuboramiz. Ruxsat beramiz. Next tugmasini bosamiz va mana o'rnatiladigan joyi program faylida PostgreSQL va 14 versiya bo'lgancha 14 degan paketda o'rnatilishini ko'rsatmoqda. Biz o'zgarishsiz qoldiramiz. Next. Va mana bu bizga demak PostgreSQL da kerak bo'ladigan komponentlari, demak bu asosiy PostgreSQL server, pgadmin bu, demak biz PostgreSQL bazasi bilan osongina ishlashimiz uchun UI komponenti, ya'ni UI administrativniy bir programmasi, o'zini klient programmasi va stack builder demak, o'zini o'sha o'chirish, o'sha package obnovlenia qilish, o'sha bo'yicha kerakli bo'ladigan dasturi, demak buni ham qoldiramiz va command line tools albatta bizga kerak. Va barchasini o'rnatib olamiz biz, demak next. Va mana bu data directory'ni so'rayapti. Ya'ni bizda demak dasturimiz o'sha PostgreSQL dasturimiz joylashgan o'rni mavjud va bizni ma'lumotlar bazamiz, ya'ni bizni ma'lumotlarimiz saqlanadigan alohida directory ham mavjud bo'ladi. Buni nima ixtiyoriy joyga ham qo'yib qo'yishingiz mumkin. Aynan bu sizda bo'lishi muhim emas. Nu, lekin biz hozircha keling o'sha adashib ketmasligi uchun o'sha dasturimiz o'rnatilgan papkani ichiga joylashtirib qo'yib qolamiz, ya'ni o'zgarishsiz qoldiramiz. Shunda dasturni ichidagi o'zini papkasiga saqlab boradi. Aslida buni ixtiyoriy joyga belgilab qo'yishingiz ham mumkin. Bizda demak asosiy ma'lumotlarimiz mana shu papkada demak saqlanib boriladi. Biz keyinchalik dasturni o'zgartirganimiz bilan demak mana shu ma'lumotlar bazasi papkamiz saqlanib qolishi kerak. Bizni ma'lumotlarimiz saqlanish uchun. Demak next tugmasini bosamiz va bu yerda database'ni super user'iga demak password kiritishimiz kerak bo'ladi. Super user nomi mana bu yerda ko'rsatib qo'yibdi Postgres. Keling pasportimizni ham shu Postgres deb yozib qo'ya qolamiz. Yoki siz o'zingizga ixtiyoriy esingizda saqlab qoladigan ixtiyoriy parol ham kiritishingiz mumkin. Men hozir demak Postgres deb kirityapman. Mana shu user nom bilan bir xil next tugmasini bosamiz va qaysi portda ishlashini, demak bizni ma'lumotlar bazamiz o'sha murojaatlarni amalga oshirish uchun ma'lum bir port bilan ishlab turadi. O'sha port orqali biz demak klient bilan o'sha portga ulanib kerakli operatsiyalarni bajaramiz, ya'ni o'sha ma'lumotlarni yozish, o'qish kabi mana shunaqa amallarni bajaramiz. Ana shu port, demak bu default 50.32 Postgres ma'lumotlar bazasiniki. O'zgarishsiz qoldiramiz, demak next deb bosamiz. Next. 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 Demak o'rnatilish boshlandi. O'rnatilish amalga oshirildi. Demak finish tugmasini bosamiz. Stack builder so'ratmaydi. Stack builderni yopib qo'ya qolamiz. Buni ishlatishimiz shart emas. Ana endi keling biz ma'lumotlar bazasi papkasini ko'zdan kechiraylik. Program files'da demak
PostgreSQL papkasida 14 degan katalogni ichida. Mana demak database programmamiz bu yerda mana bu datamiz demak bizni ma'lumotlarimiz saqlanadigan joy. Buni ham demak o'zini konfiguratsiyalari va har xil papkalari mavjud. Mana shu papkalarni ichiga demak saqlab boriladi bizni barcha ma'lumotlarimiz, databazalarimiz, tablelarimiz barchasi mana shuni ichida saqlanib boriladi. Keling biz demak mana bu bgadminni ishga tushiraylik. Demak, keling mana bu yerdan ishga tushirishimiz ham mumkin. Demak, bg admin deb teramiz. Mana bgadmin dasturi. Ya'ni bu database server bilan ishlashimiz uchun albatta bizga client dasturi kerak bo'ladi. Client dasturi bu ma'lumotlarni o'qish, yozish va ko'rish uchun foydalanamiz. Ya'ni bizni o'sha data papkamizda qanday databazlar bor va qanday tablelar bor, mana shularni demak vizualni ko'rish uchun kerak bo'ladi. Ya'ni o'sha aynan klientlar yana nima qanday holatlarda kerak bo'lishini tushuntirib o'taman. Masalan, biz dastur yaratish jarayonimizda biz dasturimiz to'g'ri ishlayaptimi yo'qmi, masalan ma'lumotlarni databazdan to'g'ri olib kelyaptimi yoki ma'lumotlarni to'g'ri yozyaptimi yo'qmi, to'g'ri holatda yozilyaptimi yo'qmi, mana shuni demak client dasturiga kirib ham demak tekshirib ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bizda hozir password so'ramoqda. O'sha o'rnatadigan vaqtimizda demak bizdan so'ragan edi. Biz demak Postgres deb kiritib ketganmiz. Siz ham demak qanday kiritgan bo'lsangiz ham xuddi shunday password terasiz va OK tugmasini bosamiz. Mana bu yerda servers bo'limi mavjud va bu yerda demak PostgreSQL 14. Bu uchun yana bir marta parol so'radi. Yana o'sha parolni kiritamiz va mana PostgreSQL 14 versiyamiz serveri yoqildi. Demak, buni mana bu yerdan properties'dan ham ko'rishimiz mumkin. Demak, mana qaysi papkadagi datani o'qiyotganini bizga demak ko'rsatibdi va connection bo'limida localhost'ta localhost yana mana shu kompyuterni o'ziga o'rnatilgan va Elektro 32 port orqali va Postgres username orqali demak o'qib bermoqda hozir bizga, ulanishni amalga oshirmoqda va databazlarni albatta faqatgina bitta kompyuterda emas, balki tarmoq qilingan boshqa kompyuterdan ham yoki o'sha serverda turgan doimiy tarmoqda turgan serverdan ham ulanib olishimiz mumkin. Mana bu localhost o'rniga o'zini qanaqadir demak IP'larini terib biz unga ham ulanib bemalol mana shuni klient sifatida foydalanishimiz mumkin. Mana bu demak bizni database strukturamiz. Mana bu yerda databazlarimiz turadi. Demak, har bitta dastur uchun alohida alohida databazlar ochib ishlashimiz kerak bo'ladi. Chunki har bitta dasturimiz demak alohida alohida dastur hisoblanadi. Ya'ni uni ma'lumotlari alohida alohida saqlanishi kerak bir-biriga demak qo'shilib chalkashib ketmasligi uchun. Hozir bu yerda demak po default Postgres database mavjud va bu yerdan sxemalar mavjud bo'ladi. Har bitta databazimizda sxema mavjud. Ya'ni sxemalarni ichiga yozilgan bo'ladi. Bu sxemalar ham demak bir nechta bo'lishi mumkin. Mana po default hozir public sxemamiz mavjud bo'ladi. Asosiy demak sxemamiz va bu yerda mana bir qancha funksiyalarni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda biz demak eng asos ishlatadiganimiz mana bu table tables. Ya'ni hozir tablesimiz bo'sh ekan hozir bu yerda. Mana shu yerda demak tablelarda saqlanib boradi. Undan boshqa o'zgarishlarimiz ham, ya'ni boshqa funksiyalarimiz ham mavjud, bo'limlarimiz ham mavjud. Demak, biz eng asosiy biz ishlatadigan qismi demak mana shu databazlar, sxemalar va mana shu tablelar bo'limi. Qolganlarini ham demak keyinchalik sekin-sekin o'rganib boramiz.